Sport inson uchun foydali ekanligini bilamiz. Sportchilarning harakatlarini kuzatishni ham kanda qilmaymiz. Sportning boks turi millionlar o'yini bo'lmish futboldan kam muxlisga ega emas. Ayniqsa uning o'ziga yarasha qurollari hech kimni befarq qoldirmaydi. Mazkur sport turida ham ma'lum davrda ma'lum qahramonlar shohsupaga ko'tarilgan, chempion bo'lgan. Turfa olamning bugungi videoroligi bugungi kungacha bo'lgan davrda sayyoramizda eng kuchli deya e'tirof etilgan bokschilar to'g'risida bo'ladi. Julio Cesar Chavez. O'tgan asrning 80-90 yillarida meksikalik bu bokschini o'z vaznida tengsiz deya e'tirof etishgan. Uning ishtirokidagi janglar muxlislarga juda qiziqarli bo'lib, Julio o'zining qo'pol qilib aytganda tezkor vahshiy usuli bilan mashhur bo'lgan. U faoliyati davomida 107 ta jang o'tkazib, shundan 80 tasini nokaut bilan yakunlagan. Mike Tyson. 1985 yildan 2005 yillargacha bo'lgan davrda og'ir vazn bo'yicha uning oldiga tushadigan bokschi bo'lgan emas. 1990 yilgacha Tyson barcha chempionlik kamarlarini olib bo'lgan. Boks olamida shov-shuvlarga boy bo'lgan mazkur bokschi o'z faoliyatida 50 ta jang o'tkazib, ulardan 44 tasini faqat nokaut bilan yakunlagan. 6 ta jang esa uning mag'lubiyati bilan tugagan. Mike Tyson Temir Mike nomini ham aynan raqiblarini tez fursatda nokautga uchratgani uchun olgan. Jack Dempsey. Amerikalik super og'ir vaznli chempion Dempsey o'z davrida 66 ta jang o'tkazib, undan 56 tasini nokaut bilan, 6 tasini mag'lubiyat bilan yakunlagan bokschidir. Uning boks tarixida yaratgan usullari ta'kidlab aytish kerakki, hozirgi kunda ham boshqa bokschilar tomonidan qo'llanib kelinmoqda. Jack Dempsey tarixda o'z promouteriga bitta jangda 1 million dollar ishlab bergan bokschi sifatida nom qoldirgan. Negaki uning ishtirokidagi janglarni o'tkazish uchun faqat va faqat stadionlardan foydalanishgan. Bu esa uning muxlislari qanchalik ko'pligidan dalolat bergan. Jack Johnson. Mazkur bokschi 1897-1945 yillarda boks afsonasi sanalgan. U birinchi amerikalik chempion nomi bilan boks tarixida o'chmas iz qoldirgan. Johnson og'ir vaznli bokschi bo'lib, u rekord natijaga erishgan, ya'ni 73 marta chempionlik kamarini munosib himoya qilgan. 73 ta jangning 40 tasi nokaut bilan yakunlangan. Uning 13 marta yilning eng kuchli bokschisi unvoniga ega bo'lganligi Johnsonning qanday bokschi ekanligidan dalolat beradi. Ray Sugar Robinson. 1940-1960 yillarining o'z vaznida eng kuchli bokschisi va Ring jurnalining e'tirofiga ko'ra barcha vazn turi bo'yicha butun boks tarixidagi eng yaxshi bokschi sanalgan Ray Sugar Robinson 173 ta jang o'tkazgan. Undan 109 tasini nokaut bilan yakunlagan bo'lsa, 6 ta jang tomonlarning tengligi bilan tugagan. Muhammad Ali. Asl ismi Cassius Clay bo'lgan bu bokschi 1964 yilda islom dinini qabul qiladi va ismini Muhammad Ali deb o'zgartiradi. Muhammad Ali boks qiroli va bir necha bor yilning eng yaxshi bokschisi unvoniga sazovor bo'lgan. Ya'ni esa bokschilar uchun u chinakam ustoz sanalgan. Uning yaratgan boksdagi usullari hozirda ham minglab sportchilar tomonidan qo'llab kelinadi. Muhammad Ali raqiblarini chuqur o'rganib, keyin hujumga o'tadigan bokschi sanalgan. U har tomonlama o'z raqiblaridan ham jismonan ham ruhan ustun bo'lganligi uchun ham shunday nomga, ya'ni boks qiroli nomiga ega bo'lgan. Muhammad Ali o'tkazgan janglarning 37 tasi nokaut bilan yakunlangan. Faoliyati davomida u faqat 5 martagina mag'lubiyat alamini totib ko'rgan. Jo Louis. 2. jahon urushi davrigacha va undan keyin ham qariyb 11 marta chempionlik kamarini o'zida saqlab turgan Jo Louis boks tarixida birinchi qora tanli chempion sanalgan. U 66 ta jang o'tkazib, shundan 52 tasini nokaut bilan yakunlagan. Jo Louis faqat 3 martagina yengilgan bokschi hisoblanadi. Gitlerning sevimli bokschisi sanalgan va uning soyasida jahon chempioni unvoniga ega bo'lgan
Germaniyalik Max Schmeling bilan bo'lib o'tgan jang uni qattiq yangitib qo'ygan. U Jonni nokaut bilan mag'lub etgan. 1938-yilda esa revansh jangi o'tkazilib, bu jangni Gitlerning o'zi tomosha qilgan. O'shanda 1-raundda Jo Luis Max Schmelingni nokaut bilan ringga qulatgan va qora tanli bokschilar ham chempion bo'la olishini butun dunyoga ko'rsatib bergan.